Ma'lumki, 1999-yil 9-may kuni O'zbekiston poytaxtida xotira maydoni ochildi va ushbu kundan buyon 9-may xotira va qadrlash kuni sifatida nishonlanib kelinadi. Ushbu bayram arafasida fashizm ustidan qozonilgan g'alabaga beqiyos hissa qo'shgan, mana shu yorug' kunlarga yetib kela olmagan vatandoshlarimizning so'nmas xotiralari yod etiladi. Qolaversa, jang maydonlarida mardlik, jasorat ko'rsatgan, front ortida fidokorona mehnat qilgan va bugun oramizda sog'-omon yurgan faxriylarimizga ehtirom ko'rsatiladi. 9-may xotira va qadrlash kuni munosabati bilan Mang'ut shahridagi xotira maydonida ham tantanali tadbir o'tkazildi. Tadbirda dastlab O'zbekiston va Qoraqalpog'iston respublikalarining davlat madhiyalari yangradi. Shundan so'ng tumanimizning iste'dodli san'atkorlari tomonidan ijro etilgan Ona vatan va tinchlikni tarannum etuvchi kuy-qo'shiqlar yig'ilganlar dilida o'zgacha g'urur va iftixor uyg'otdi. Tadbirda tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev so'zga chiqib, mamlakatimizda 9-may xotira va qadrlash kunini keng nishonlash, 2-jahon urushida halok bo'lgan ajdodlarimiz xotirasiga chuqur hurmat bajo keltirish, fashizmga qarshi janglarda mehnat frontida jonbozlik ko'rsatgan faxriylarimizga e'tibor va ehtirom ko'rsatish, yoshlarni ma'naviy, axloqiy jihatdan tarbiyalashga hissa qo'shayotgan faxriylarni e'zozlash borasida qilinayotgan ishlar haqida to'xtalib o'tdi. Ta'kidlanganidek, fashizm ustidan qozonilgan g'alabaga munosib hissa qo'shgan har bir yurtdoshimizning xotirasi kelgusi avlodlarimiz qalbida mangu yashaydi. Oramizda bo'lgan urush va mehnat fronti faxriylari davlatimiz va jamiyatimizning doimo e'zozida bo'lib, ularning insoniyatni fashizm balosidan qutqarish yo'lida qilgan fidoyiliklari kelgusi avlodlarimiz uchun ibrat maktabidir. Tadbirda tuman mudofaa ishlari bo'limi boshlig'i Sherzod Murodov yig'ilganlarni ushbu qutlug' ayyom bilan samimiy muborakbod etib, 2-jahon urushi yillarida mardonavor jang qilib, jonini fido qilgan yurtdoshlarimiz hamda mustaqillik yillarida xizmat burchini bajarish chog'ida halok bo'lgan harbiy xizmatchilar va huquqni muhofaza qilish organlari xodimlarining xotirasi barchaning dilida mangu muhrlanganligini ta'kidladi. Shundan so'ng marhumlar ruhiga Qur'on tilovat qilinib, motamsaro ona haykali poyiga gulchambarlar qo'yildi. Mehmonlar xotira maydonidagi ramziy kitob sahifalarini varaqlab, urushda shahid ketgan ajdodlarimizni xotirlashdi. Qonli jangohlardan omon qaytgan, mehnat frontida fidoyilik namunalarini ko'rsatib, xalq xo'jaligining qayta tiklanishiga hissa qo'shgan yurtdoshlarimiz nomlarini iftixor bilan tilga olishdi. Xotira va qadrlash kunini nishonlashdan ko'zlangan bosh maqsadi 2-jahon urushida shahid ketgan bobolarimiz ruhini shod qilish, oramizdagi fidoyi insonlarga hurmat ehtirom ko'rsatish, aholi, ayniqsa yoshlarni yurtimizda hukm surayotgan tinchlik va osoyishtalikni qadrlashga chorlashdir. Zero xotira hamisha muqaddas, inson qadr qimmati aziz, tinchlik esa eng buyuk ne'matdir. Yurtimizda 9-may umumxalq bayrami, xotira va qadrlash kuni sifatida keng nishonlanadi. 2-jahon urushida halok bo'lgan ajdodlar xotirasiga chuqur hurmat bajo keltirib, fashizmga qarshi janglarda mehnat frontida jonbozlik ko'rsatgan faxriylarga alohida e'tibor va ehtirom ko'rsatiladi. Shu munosabat bilan Amudaryolik bir guruh mutasaddilar tumanimizning barcha ovul va mahallalarida bo'lib, mehnat front faxriylari holidan xabar olishdi. 9-may kuni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev ham tuman hududidagi mehnat faxriylari xonadonlariga tashrif buyurdi. Tumanimizda 50 nafarga yaqin mehnat fronti faxriylari yashab kelmoqda. Tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev hududlarga borib, bugungi zamonamiz qahramonlari holidan xabar oldi va ular bilan mash'um urush yillaridagi xotiralar haqida suhbatlashdi. Bayram munosabati bilan sovg'alar berib, o'sha yillardagi zalvorli mehnatlari evaziga bunyod bo'lgan bugungi tinch va osoyishta hayot uchun ularga minnatdorchilik bildirdi. Tashrif davomida maktab o'quvchilari urush yillaridagi qo'shiqlarni kuylab, tinchlik haqida she'rlar aytib, nuroniylar ko'nglini xushnud etdilar. Ma'lumki, prezidentimizning 1-maydagi tegishli farmonida 9-may arafasida urush qatnashchilari, konslagerlar mahbuslari va Leningrad qamalida bo'lgan fuqarolarga 15 million so'mdan berish ko'zda tutilgan edi. Shuningdek, ehtiyojmand aholining ijtimoiy himoyasini yanada kuchaytirish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida mutasaddilarga yolg'iz yashayotgan va o'zgalar parvarishiga muhtoj odamlardan shaxsan xabar olib, ularga sovg'a-salomlarni yetkazish, urush qatnashchilari, konslagerlar mahbuslari va
Leningrad qamalida bo'lgan fuqarolarning har birining xonadoniga shaxsan borib, pul mukofoti va qimmatbaho sovg'alarni tantanali ravishda topshirish, 10 ming nafar front ortida mehnat qilgan faxriylar bilan shaxsan uchrashib, holidan xabar olish va sovg'a-salomlar yetkazish topshirildi. Shunga ko'ra Qoraqalpog'iston Respublikasi Vazirlar Kengashi raisining o'rinbosari, Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi boshlig'i Maryam Ahmedova ham Amudaryo tumani hokimi o'rinbosari, Oila va Xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Go'zal Soburova bilan birgalikda Amudaryolik 100 yoshdan oshgan onaxonlar holidan xabar olishdi. Xizrili mahallasida istiqomat qiluvchi 107 yoshli onaxon Parda Bekniyozova hamda Choykol ovulida yashovchi 105 yoshli Katcha Bekjonovalarga esdalik sovg'alarini topshirdi. Mehmonlar onaxonlarni 9 may xotira va qadrlash kuni bayrami bilan muborakbod etib, urush davrida va urushdan keyingi yillarda mehnat frontida qilgan mashaqqatli xizmatlarini e'tirof etishdi. Xalqimizning bugungi tinch va osoyishta zamonlarga yetib kelishiga o'zlarining munosib hissalarini qo'shgan mehnat front faxriylariga esdalik sovg'alarini topshirdi. Shuningdek, tuman prokurori Aziz Ro'zmetov ham tuman hududidagi front orti mehnat faxriylari holidan xabar olish uchun ularning xonadonlariga tashrif buyurdi. Prokuror faxriylar bilan suhbatlashib, bayram bilan tabrikladi. Ularga vatan tinchligi yo'lidagi xizmati va fidokorona mehnatlari uchun minnatdorchilik bildirib, sovg'alar topshirdi. Shu kuni Milliy gvardiyaning tumandagi qo'riqlash bo'limi, tuman ichki ishlar bo'limi, davlat xavfsizlik xizmati chegara qo'shinlari harbiylari va fuqarolar yig'ini mas'ullari Do'rmon ovulida yashovchi 90 yoshdan oshgan yo'ldosh Bobomat Murodovning xonadoniga tashrif buyurdilar. Urushda mardlarcha qahramonlik ko'rsatgan faxriylarimizning yurtimiz tinchligi uchun chekkan zahmati, urush orti mehnat frontida jonbozlik ko'rsatib, hayot qiyinchiliklarini sabot bilan yenggan ota-bobolarimizning mashaqqatli hayoti biz uchun haqiqiy ibrat maktabidir. Ma'lumki, 28 mart kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev raisligida Sog'liqni saqlash vakillari bilan video selektor yig'ilishi o'tkazilgan edi. Yig'ilishda aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash, tibbiyot muassasalari moddiy texnik bazasini mustahkamlash, sog'liqni saqlash xodimlariga munosib mehnat sharoitlarini yaratish borasidagi islohotlar va istiqboldagi ustuvor vazifalar belgilab olindi. Mazkur vazifalar ijrosini ta'minlash maqsadida Amudaryo tumani hokimi Sultonboy Yo'ldashev tuman tibbiyot birlashmasi xodimlari bilan uchrashdi. Uchrashuv davomida tuman hokimi aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatilishini ta'minlash maqsadida mahalliy byudjetdan olib berilgan umumiy qiymati 1 450 000 000 so'mlik 8 ta zamonaviy tibbiy asbob-uskunalardan foydalanish jarayoni bilan yaqindan tanishdi. Shundan so'ng tuman hokimi shifokorlar bilan suhbatlashib, mamlakatimizda inson qadri uchun degan ezgu g'oya asosida sog'liqni saqlash tizimini yangi bosqichga olib chiqish va xalqimizga tibbiy xizmat ko'rsatish samaradorligini va sifatini oshirishga qaratilgan keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirilayotganligini ta'kidlab o'tdi. Shuningdek, kasallikni davolashdan ko'ra uning oldini olish zarurligi va bu borada shifokorlar tomonidan har bir mahallada, korxona va tashkilotlarda targ'ibot tadbirlari muntazam ravishda o'tkazilishi kerakligi qayd etib o'tildi. Qolaversa, shifokorlarga yuqori texnologik davolash usullarini yo'lga qo'yish bo'yicha muhim ko'rsatmalar va topshiriqlar berib o'tildi. Ta'kidlanganidek, tibbiyot xodimlarining mehnatlarini munosib rag'batlantirib borish hamda ularga munosib mehnat sharoitlar yaratish borasida tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan ko'zlangan maqsad esa faqat bitta: insonlarning har bir o'tayotgan kunidan, qilayotgan mehnatidan rozi bo'lib yashashidir. Shu kuni tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev, hokim o'rinbosari Mahmud Shermetov, hokimlikning din ishlari bo'yicha bosh mutaxassisi Muzaffar Sherimbetovlar bilan birgalikda Bo'stonma mahallasida istiqomat qiluvchi ijtimoiy himoyaga muhtoj Olimboy Davlatboyev bilan uchrashdi. Ushbu fuqaroning yashash sharoiti mutasaddilar tomonidan o'rganib chiqilgach, oilaga tuman hokimligi tomonidan Navoiy mahallasi hududidan xonadon sovg'a qilingan edi. Tuman hokimi ushbu oilaga tashrifi chog'ida oila a'zolari bilan samimiy suhbatlashdi. Davlatboyevlar oilasi davlatimiz tomonidan ko'rsatilayotgan e'tibor hamda ishonchni vatanimizga munosib xizmat qilib oqlashga va'da berib, tuman hokimiga chuqur minnatdorlik bildirishdi. Tuman hokimi Sultonboy Yo'ldashev oila rahbarini o'z xonadoniga ega bo'lgani bilan qutlar ekan, ijtimoiy himoyaga muhtoj fuqarolarni qo'llab-quvvatlash, hayotda o'z o'rnini topishiga ko'maklashish borasida ko'plab tizimli ishlar amalga oshirilayotganligini va bu ishlar o'zining ijobiy natijalarini namoyon qilayotganligini ta'kidlab, Davlatboyevlar oilasini samimiy tabrikladi.